Assalomu alaykum qarindoshlar, yaxshimisizlar? Men bu videoda balki hammalar bilishinglar mumkin, Simpson degan bir filmninki yangi bir chiqargan bir videosidagi nima to'xtalmoqchi, bir tema to'xtalmoqchi. Oldindan bu Simpsonni bilmaydigan qarindoshlarga bir tushuntirib o'tay. Simpson Amerikaninki bir qo'nchoq filmi. 1989 yılında başlap tartışıp başlattı ki bu film hem de kelgüsüden haber verdi hem de yok ya ki hem de kelgüsüdeki insanlar bu filmdeki ötmüşte işlengen filmdeki videolara okşutup şirketlerin kıldığı hem de yok hem de kelgüsünü bilgücü bir Allah. Lakin bu videoda şu adamın kısa hayran kalacak bir işler var. Misal peşinden başlap kısam. Misal bu filmninki nimesida ama Donald Trump'ninki Amerika prezidenti bo'lganligi to'g'riliq 2000-yili lamkin ash to'g'riliq bir film shu bir qismida shunaqa imkon kelgan 11-sezonning 17-qismida Donald Trump'ninki Amerikaga prezident bo'lganligi to'g'riliq hakikaten 2016 yılı Amerika prezident oldu ve anlık bir lift'ten düşüştürgendeki bulungan nimeler misal bir ayalın kuldaki tahtayla uçup gitişi Simpsonlardan okşaş şekilde şuna imkanken aşına ifade ki anlık ma Fox şirketini Disney'nin seti aldığında doğruluk nimeni bunu aldığında deptiken tok aşına bu okşaydı. Bunun da xabarim yo'q, lekin chiqib mushunga o'xshash chiq ishlar bor hamda biz bildigan bilmaydigan misol bu yerda nimaninki mana FIFAning bir direktori o'xshaydi. Buningki nimani Afrikadagi qo'ydayman bir nimada FIFAni o'tkazish uchun nim qilgan deb parigan deb FBI'ninki mush film chiqib bir yildan keyin bu FIFA'ninki nimasini prezidentini bir nimasini chiqib bir odamni ashuna qo'lga oldi ekan. Buni 25-sezon 16-qismida chiqqan ekan. Andan keyin yoki bir oq yo'l vasninki nimasini ko'ndaruvchilarga hujum qilishi bu 5-sezon 10-qismida chiqqan ekan. Hakikaten o'xshash voqea yuz bergan ekan. Buningki videosini ko'rib baqsanglar bo'ldi. Men birlab videoni yechib ko'rmayman. Lekin qiziqqanlar ko'rib baqsanglar bo'ldi. Shu oq yo'l vas hakikaten ko'ndaruvchilarningki chiroy shakllaridan tortib chechining rangigacha hakikaten keyin nimada haqiqiy normal turmushda bo'lgan voqealar bilan bo'lgan odamlarning chiroy shakli Çaş pasolari o'xshash. Birisi qarchash, yana birisi seriq chashliq. Ashunaq nima va oq yo'lbas hujum qildi. Urug'simizga datamiz o'xshash ko'ndaruvchilardan. Hamda bular oldinlab bildimi yo hamda ko'ndaruvchilar bu filmga o'xshash mumkin o'zini yo'lbasga talatdimi hamda buni bilmaymiz. Onu bilguchi Allah. Ana kim yadima o Lady Gaga'ninki nimada sandalqi nima qilib laylab turib nim qilishi naqsh etishlari buni Simpsonda nim qilgan ekan. Haqiqatan keyingi vaqtda 2017-yilda Lady Gaga nim ashna shaklda naqsh etib qilibdi ekan. Andan keyin misol 11-sentabr voqeasi nima oldinlar nim qilgan andan keyin yana bir qism ishlar bor chiqib andan keyin bir soatlik bir munarning keyindagi bir egiz bir filmlar o'xshab qolgan bir binoninki silinishidan necha yil burun hatto unda bir binoning plani yo'q vaqtda Simpsonda o'xshash shaklda bir qurilishni chiqarib qo'yibdi ekan. Hamda mening bu demoqchi bo'lganlarim bular to'g'riliq emas hamda. Bu Simpsonninki yangi bir qismida bundaq bir ko'rinish bor. Pi Network deb bir narsa hozir balkim ba'zilar bilishinglar mumkin. Pi Network deb bir
xuddi Bitcoin, Ethereum, Dogecoin, Shiba Inu degandek o'sha coinlarga o'xshash Picoin deb bir coin bor. Ammo bu coin da bozor selinmadi, sotib ololmaydi, sotib ololmaydi, hech qanday bir mo'lchanga arzimaydi hozir. Ammo lekin bu coinni nima qildim? Koni bo'ldi haqsiz. Men shu videoni tushirib qo'ydim, ko'rib boqaylik buni. Mana video ko'rsanglar, bir boğaz var. Bu bir aeroport o'xshaydi turganda. Mana bir virus I love Pi ana ekranda bir grafik var. Üsvatkan bir grafikninki ko'rinishi var. Hamda bu video ana ki mana shu resimdagi shu videoniki nimasi shu rasmi. Qarsanglar bu rasmda oyada kichik bolalar bor, bu ahvollar qartallik, oqtallik, lekin osiyalik degandek bir nechta bu vaqtninki xuddi iPadlar bilan, telefonlar bilan degandek bilishayotgan bir ko'rinish bor. Hamda bu Pi Network kelsak hamda Pi Network degani hamda insonlar bugungi kunda shu Simpsondagi chiqqan Pi degan narsalar hamda nim qotidi, paraz qotidi. Chuqur shu Pi Networkning shu Picoinning bahsi atbugun balkim hamda uqmaymiz, hamda 2 yildan keyin o'samdi yo 5 yildan keyin yo 10 yil yo 20 yildan keyin o'samdi shiddatla o'sib ketadi degan bir paraz bor faqat. Ben şu an bu parazni sizlarga hamda bir o'rtoqlashay, hamda foydam tegib qolsin degan niyatda nima qildim. Bu Picoinni hozirning o'zida hech qanday bir platformadan sotib ololmaysizlar. Sotib olmaydi, olmaydi bu. Buning bosimi yo'q hozir. Faqat buni telefonlarga Android'im bo'ldi deb o'ylayman, lekin men iPhone'larda mayli iPad ishlatganlar bo'lsa iPad qilsanglar bo'ldi. Bu App Store'ga Pi Network tepasanglar. Bu nongda chiqqandek Pi Network va Pi Browser deb ikki ta narsa chiqdi. Men qachlar boshqa qachlar deb chiqmadi, hecham deb chiqadi. Mushlar ikki talarni qachlaysizlar. Birinchi qatimda Pi Networkni qachlasanglar bo'ldi, lekin Pi Browserni cho'qim qachlasanglar kerak. Keyin qachlab Pi Network kirib birinchi qatim kirgan vaqtlarda bunday ko'rinish chiqmaydi sizlarga. O chaqda tizimni tanlab chiqadi. Tizimni tanlaganda username kirgizsizlar, o'zingizlar o'ylashib kirgizinglar. Andan keyin maxfiy nomer so'raydi ku deyman. Andan keyin shu jarayon bir nechta tal nima bor. O chaqdan keyin tizim jarayonida freezer deb bir 16 xonlik deyman harf xilma-xil ingliz so'zlardan qilgan nimalar va kodlar bor. Bu kodlarni cho'qim saqlab olishinglar kerak. Rasm datolamsizlar yo bir yozib olamsizlar o'z betida. Chunki bu wallet nimadagi internetdagi portalni aytishda shuni ishlatsizlar. Bo'lmasa uni ocholmaysizlar. Anan keyin walletning adresini xotirlab olsizlar. Agarda bilmaganlar bo'lsa, men bilan aloqalashsanglar bo'ldi. Anan keyin men sizlarga anan keyin bu dastlabki xizmat qilgan vaqtda sizlarga nima deb so'raydi, sizni taklif qiluvchiningki invitation code deb hisobda germancha einladungskod deb chiqdi. Shunda bir kodni so'raydi. Shu kodga ma'ni yozsanglar, agarda meningki mana ikkinchi qo'ldagi einladungskodi zum Tayland degan, keyin aslidagi Yuhakjan deganni. Shuni yozib qo'ysanglar mamnun bo'laman. Yozib qo'ysanglar ham menga cho'ng bir ta'sir olib ketmaydi, ammo lekin menga ozroq foydasi bo'ldi, ham sizlarga ham foydasi bo'ldi. Chunki nima ish qilsanglar, xoliq odamga ergashgan qaraganda bu Pi Networkda birinchidan Uyg'urga ergashsanglar yaxshi, ikkinchidan andan keyin miyada mana bu qo'llash tezligi yuqoriroq odamga ergashsanglar, sizlarga ham foydasi bo'ldi. Sizlarning ham nimanglar usudi, tez usudi. Ama qo'llash surtinglar. Chunki dastlab yangidan qo'llash boshlagan chaqda 0.02 ya'ni 100 soatda 2 tal Picoin qo'llagan holatda ashunda boshlandi va birinchi qatimdan sizlarga 1 tal Picoinni taqdim qildi.
haqsiz birdi, sizlarga sovg'a qildi. Anakin shu 100 soatda ara 2 tal Paycoin qo'lga olasizlar. Lekin anakin nima qilsanglar, agar men agasanglar, men sizlarga buni qandoq qilib bu Paycoinni qo'llash sur'atini tezlashtiradiganlikning usulini deb bilmayman. Anakin buni anakin nima qo'llaganda qanday qo'llaysizlar desanglar, hozir men bu yerda hozir men sizlarga ko'rsatib beramayman-ku deyman. Bu yerda hozir nima qilolmaydi, ammo normalda misol mani bassam, üstüge qarasanglar, bir tal saat va meaning says ends deb 23 soat 36 minut deb turdi. 23 soat 36 minutdan keyin niyaga mana 0.17 pay soatiga degan narsa aşağıya meaning qiling deb chiqdi. Ya'ni 23 soat necha minutdan keyin 30 necha minutdan keyin to'xtab bir nima qildi. Hisobda har 24 soat bir qatim bu qo'llash to'xtaydi. To'xtagandan keyin shu chaqda bir qatim besib qo'ysanglar ham bo'ldi. Sizlardan hech qanday haq talab qilmaydi. Faqat butunlay haqsiz qo'lla olasizlar. Anondan buningki yana normalda qo'llab qilish jarayonida anondan misol sizlar bu pulni misol vaqti kelib bu pullarga Paycoin'ga listing qilib Binance hamda yoki bo'lmasa kripto boshqa marketlarga kirgan vaqtda lekin buning bahsi shu chog'da boshlandi, manchi puldan boshlandi, o'sib deganda tushib qilishi mumkin. Shu jarayonlarda sotadiganga anakin sizlarda Pi Network'ning o'zining bir wallet va ya'ni wallet deganimiz portmal, ammo bu online wallet hisobda internetdagi bir portmal. Shu portmalga saqlanadi. Buni saqlashning hozirning o'zida odamlarda bir qiynalish va nima desam yerda bir checklist va checklist kirsanglar mana nimada KYC deb bir narsa va bu KYC ni qilmayotgan odamlar. Men agar sanglar maslahat deb bersam bo'ldi qanday qilganlikni KYC ni hisobda shunday shaklda nima qilsizlar, mening hozir bu wallet kirgizmadim bu Pi Network yangi nima qilgan bo'lgandan keyin hisob 2019 mart 3-oylarda yangidan nima qilgan bir projektga bu. Bunda bo'lgandan keyin bu hozir nima qilayotgan taraqqiy qilayotgan vaqtda hozir buningki yangidan uzoq bo'lmagan boshlang'ich. Shunga birinchi naqsiz qo'lla olasizlar, ikkinchidan ba'zi bir bosqichlarni hozir HPM'da odamlarga. Lekin hozirgi sabab maqsad faqat qo'llab turish hamda. Ertaga üstü qilib qolsa o'sgancha sotamiz. Bo'lmasa bizga boshqa biz ziyon qilmagandan keyin kunimizga faqat bir necha sekund vaqtimizni chiqarib olamkin. Yer meaning degan besib qo'ysak olamkin. To'xtamasdan qo'llab turdi. Andan keyin vaqtning o'tishiga erishib balkim bu Bitcoin'dagi o'sib qolishi mumkin. Ertaga onun üstüge bu hem Simpson'da çıkan bir narsa çıkan bu balkim hem de bu Simpson'ın hem de kelgüsünü bileceğim bir Allah ama lekin Simpson'da çıkan bu balkim hem de başkalar şu Paycoin'in üst qilishga bir sabab bo'lgan bir şey qalamdı 15-20 yildan keyin hem de hech kim belgilanmaydi, bilmaymiz. Lekin shundan so'ng bir sinab yiqishda ziyon yo'q. Shuni sizlarga tavsiya qilib bu videoni ishlab turibman. Qaran gaplarmi qolmadi. Agarda nima qilsanglar, agasanglar shu invitation code yoki bo'lmasa kirmanchi aylanadigan kod degan yerga mush yuqaqchan degani yezib, aniki men bilan aloqalashsanglar bo'ldi. Meningki nimamni mening telefon numarimni va shu YouTube'ninki nimasiga yozib qo'yman. YouTube'ninki astidagi videoning astidagi tushuntirishiga aşağıdan WhatsApp orqali aloqalashsanglar bo'ldi. Allohga omonat hamsa. Keyin qatim ko'rishaylik.